Yaxshi. Amalga oshadimi? Amalga oshadimi? Timura bu yerda ham oyoq bilan qo'lni qayiryapti. E'tibor bering. Endi yetarli bo'lsa, bo'lmasa qo'lni ham qo'shib yuborish kerak yordamga. Bir ikkita zarbalar yo'llashning imkoni yo'qmi? Iloji boricha qo'lga aksentni qaratgan, qayerib olgan yaxshigina. Qanday tarzda? Qanday tarzda? Bir qo'l o'chiq lekin ajoyib uslubda turibdi hozir. Yaxshi, mana zarbalarni yo'llay boshladi Mirzavaliyev. U dosh beryapti. Lekin oltinga teng hozir holat bo'lyapti. Iloji boricha foydalanish kerak. Lekin chiqib oldi, mana qo'llarini chiqarib oldi. Lekin baribir talofat yetdi Shohrux aynan o'sha qo'liga. Umid qilamiz agar qandaydir endi jarohatsiz bo'lsin degan umidimiz bor. Sport avvalo do'stlik ramzi, bizga hech qanday jiddiy jarohatlar kerak emas. Lekin hamyurtimiz foydasiga shu vaziyat hal bo'ldi. Shuni o'zi ham katta natija. Uni topish uchun qo'llaridan kelgancha harakat qilish. Ertami kechmi albatta topishadi. Demak, Arimmarga o'tib ketadimi? Astoydil harakat qilmoqda hamyurtimiz. Yaxshi, qulay vaziyat, tortish kerak. Yana ham tortish kerak. Mirzavaliyev. bilan harakat qilyapti hozir. Ajoyib do'stlar! Arimbor Mirzavaliyev.